Pokerelik pardası kızlar kınını taşkı tomonudan yopup duradı. Pardanin bir yoki bir necha kichik teşikleri borgi. Ular orqali hay suyuqligi taşkarıge sızıp çıkadı. Pardanin sözüvçan asab tolaları mul bulganı boyis nikoh kichasidagi ilk cinsi yakınlaşuv paytida parda yirtiladi va undan qon kelishi kuzatiladi. Qonning miqdori parda shakliga bog'liq. Ushbu tabiiy jarayon tibbiyotda deflaratsiya hodisasi deb yuritiladi. Qizlik pardasi qanday joylashgan? Tajribalarga asoslanib shuni aytish mumkinki, qizlik pardasi asosan 6 xil ko'rinishda bo'ladi. Eng ko'p uchraydigani qin devoridan 4-5 mm qalinlikda bo'lib, ko'pchilik qizlarga uzuqsimon ko'rinishda bo'ladi. Shuningdek, qin devoridan 2-3 mm qalinlikda to'lqinsimon usmamonan to'tug'ruq davriga qadar davomli jinsiy yaqinlikdan qat'i nazar saqlanib turuvchi turi. Aynan shu turida birinchi aloqadan so'ng qon sezilar-sezilmas kelishi mumkin va o'rtasida 1-2 teshiklari kesimlari bo'lgan parda ham uchraydi. Juda kam uchraydigani pardaning to'liq yopib turi bo'lib, u 12-13 yoshdan bo'lib hayz ko'ra boshlaydigan qizlar uchun muammo tug'diradi. Chunki oli hayz o'z vaqtida tashqariga chiqa olmaganligi tufayli bachadonda tuplanib, kuchli og'riq beradi. Shunday holatlarda ginekolog shifokorlar pardaning o'rtasidan plus shaklida kesimlar ochib qo'yishadi. Ilk jinsiy aloqada qizlik parda yirtilmasligi mumkinmi? Ba'zan dastlabki jinsiy aloqa vaqtida, hatto undan keyingi aloqalarda ham bu parda tugal yirtilib ketmasligi kuzatilgan va parda qoldiqlari tug'ish vaqtidagina tugal tushib ketgan. Shu bilan birgalikda parda butunligi saqlangan holda homilador bo'lib qolish holatlari ham yo'q emas. Bunda ham parda tug'ruq vaqti to'liq bartaraf etiladi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, qizlik pardasi shakl jihatidan ham kattaligi yoki chuzilishi borasida ham benihoya xilma-xildir. Bu bois nikohdan keyingi dastlabki jinsiy aloqada ko'zlangan maqsadga erishilmasa, kelin-kuyovning o'zlarini aybdor his etishlariga aslo hujjat yo'q. Anglashilmovchilik bo'lgan vaqtlarda darhol shifokor-ginekologga murojaat etilsa, u vaziyatga xolis baho bera oladi. Jinsiy aloqada qindan qon chiqmaslikka sabab nima? Hayz ko'rish davrida qiniga tig'iz tamponlar kiritadigan juda ozoda qizlarda ko'pincha parda cho'ziladi. Bu esa dastlabki jinsiy aloqada undan qon chiqmasligiga sabab bo'ladi. Avtohalokat yoki muhit voqea tufayli to'z, son sohalari, qovuq va uyg'on ichak jarohatlarida yoxud singanida parda yirtilib ketishi ham mumkin. Ammo mazkur holatlar kamdan-kam kuzatiladi. Qizlik pardasi umuman bo'lmasligi holatlari noyob hodisadir. Shu bois qizlarni pubertat yoshi 12-13 yoshda bolalar ginekologiga olib borish va kelajakdagi muammolarga chek qo'yish lozim. Faqat nikohning keyingi kunlarigidan u o'zi uchun yangi sharoitda qoniqadi va turmush o'rtog'i bilan tabiat inom etgan nozik munosabatlardan lazzat tuyadi. Shu bois qizlar turmushga chiqish arafasida onasi bilan birgalikda mahalliy oilaviy poliklinikaga murojaat etib, birinchi nikoh kechasi va keyingi jinsiy hayotda oid zarur maslahatlarni olishi kerak. Shu o'rinda erkaklarga alohida maslahat. Ular birinchi kechada juda ham ehtiyotkorlik va xush muomalalik bilan harakat qilishlari shart. Chunki bu ayoldagi ham psixologik ham jismoniy hali biror marta his qilmagan tuyg'u va parda yirtilishiga daxldor og'riqlar, qo'rquv tusqlarini yengib o'tishda o'ta muhimdir.